Qo'shiq ko'rsang qilaylik. Ha! Kelin kuyovlar, baxtli bo'linglar. Kelin kuyovlar, baxtli bo'linglar. Baxtli zamonda davron suringlar, oy, to'ylar muborak. Yuzlaringiz oydin bo'lsin, qani. Akalarimiz sal ochib beramiz endi, chiroyli qilib raqqosamizni taklif qilamiz. Bir chiroyli o'yin ko'rsatamiz, marhamat. Ay, yine geldi. Dövrenin yaşınla güldün gelecek gelsin. Yuvarla saçınla muhafaza edecek gelsin. Dövrenin yaşınla güldün gelecek gelsin. Yollarına saçınla muhafaza edecek gelsin. Kızlar umumdur ay, ezadır besin Xuday. Gözlerine yergeşir, işik bilecek gelsin. Kızlar umumdur ay, ezadır besin Xuday. Yüzlerine yergeşir, işik bilecek gelsin. Aynen. Gelin geldi, ay geldi, başında yaz ay geldi. Şu geline münasip, yok bana ay geldi. Gelin geldi, ay geldi, aşkın yaz ay geldi. Şu geline münasip, yok bana ay geldi. Oo! Ha! Aha! Ah, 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 ah. Yes, sir. Ha! İşte, işte. Aha! Ha! Aynen. Abdullah'la yollarım, Abbas bas giyipti. Gelin bir keki yağını, kendi yanından silipti. Özledim baktımdan, kuvanım altı ağrım. Uzayıp da aşk verip, küçükten öküz soyuptu. Özledim baktımdan, kuvanım altı ağrım. Uzayıp da aşk verip, küçükten öküz soyuptu. Gelin geldi, ay geldi, aşkın deryası ay geldi. Şu geline münasip, ya bana ay geldi. Gelin geldi, ay geldi, aşkın deryası ay geldi. Şu geline münasip, ya bana ay geldi. Oo, yaşa! Ha! Ha! Aha! Ha! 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 İşte, işte. Ha! Yarıştı boyları, şu yaşladı boyları. Sazadele çalınla, deverin alınla, sunay sesine yeyla oynap kalınla. Sazadele çalınla, deverin alınla, sunay sesine yeyla oynap kalınla. Har yaşa ayağa. Çalalım. Ha, ha. Ah, hadi. Baba. Yaşa. Ha. Gelin geldi, ay geldi, aşkın deryası ay geldi. Şu geline münasip, ya bana bay geldi. Gelin geldi, ay geldi, aşkın deryası ay geldi. Şu geline münasip, ya bana bay geldi. Gelin geldi, ay geldi, aşkın deryası ay geldi. Şu geline münasip, ya bana bay geldi. Serkiler Osman. Ha. Oho. Ha, şöyle. Ha. Aha, aha. Hadi. Hop. Ha, ha, ha. Aha. Ah, sen kiraz gibi o kızma, kızışmam birden birden. Sen kiraz gibi o kızma, kızışmam birden birden. Lazire lazire koyna, lazire lazire koyna. Her sorun her nem her nem, her sorun birden birden. Aha aha aha, Hadi baba. Vaha vaha vaha. Aha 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 işte. Vaha vaha vaha. Ha. Kari kari kari. Ya istemem bir böceği, neyle vurdum esmi. İstemem bir böceği, neyle. Ishdek emasmi? Lekin ishdek emasmi? Hafsira qildim. Hafsira qildim. Aha aha aha. Vaha vaha vaha. Aha aha aha. Ishdek. Vaha vaha vaha. Qayerga sho'ra? Bas. Ha, shu. Ha. Hop. İşte, ha. Hop. Ah dedim ezidelim, çıkar mı üzerim? Ah dedim ezidelim, çıkar mı üzerim? Ben bu güzel dedim, ben bu güzel dedim. Kasırı devirdim, kasırı devirdim. Aha aha aha, aha aha aha, aha aha işte, aha aha aha, aha aha aha, aha aha aha, aha aha işte, aha aha aha, aha aha aha, aha aha. Ay, yigitlarimiz uchun, erkak sho'yam uchun. Ha. İşte. Ha. Sher akam aytgan biroz. Ha, ha. Qani, qani. Ha. Yasha. Ha. Hop. Ha, ina, ina, ina. Bana bir yaman bu mekan olur. Hop. Hoppa. İşte. Verin gazını. Başla. Qani, qani, qani. İşte. Ha. Allah, Allah, hey. Ha. Ha. Ha, yapalım, yapıyorum. Ha. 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 Hadi. Ha. Hadi. Ha. Hadi kızım, beri gidi gel. Kaldır up. Ha, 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 ha. Yine akır, yine, yine. Ha. So. Ha, ha. Hadi, hadi, hop, hop, hop. Hız. Ayam özlüğü. Ha. Ha. Ye. Hop. Allah'ım da gel. Ha. Hop. Ha. İşte. Ha. Qarsaklar bo'lsin azizlar, tabriklaymiz yigitlarimiz uchun alohida. Salomat bo'linglar. Uçan gitti cüpte. Hat-trick bo'lib ketdi. Rahmat, Otaxon Nazarov. Albatta, barchangizga o'zbekona lutfiylar, assalomu alaykum deymiz. Xush kelibsizlar. Qadamlaringizga hasanotlar bo'lsin. Bugungi tantana to'y barchangizga va barchamizga muborak bo'lsin. Yaxshiligingiz yo'ling muborak bo'lsin. Alloh taolo muborak qilsin. Hamisha mana shunday to'ylar aziz kun o'zbegimizni xonadonida bo'lsin degan eng go'zal niyatlarimizni izhor etamiz, azizlar. Oqsoqol nuroniy bobolarimdan, munis va mehribon momolarimdan meros bo'lib qoldi eng yaxshi udum, to'yingdan aylanay ey o'zbek elim. Otalar niyati amalga oshib, onalar orzusi ro'yobga chiqib, duoga qo'l ochar sevinchga to'lib, to'yingdan aylanay ey o'zbek elim. Niyatim to'ylaring ko'p bo'lsin alqim, osmoning musaffo tinch bo'lsin alqim. To'ylarda xizmatda charchamas Alisher, to'yingdan aylanay ey o'zbek elim. Albatta, o'zbegimizni go'zal satrlarida bugungi to'yimizni boshlar ekanmiz. Hamisha yaxshilik, ezgulik barchangizga hamroh bo'lsin. Yaxshi kunda to'ylarda bir-birimiz ila diydor ko'rishmoqlik nasib aylasin. Alloh taolo hamisha tinchligi diyor atilgan O'zbekiston diyorida, Xorazm elida go'zal bir koshonalarda barchamizni jamul jam aylasin deymiz, tabriklab qo'yamiz va bugungi kunning asl sababchilari bo'lgan Matyoqub va Zahon baxtli saodatli bo'lsinlar degan eng go'zal niyatlarni izhor etamiz. Albatta, bugungi xonadonga tashrif buyurgan mehmonlar mana shu yoshlarimizni baxtu saodatlarni tilab tashrif buyurishgan. Ko'z tegmasin, davomiy bardavom bo'lsin. Alloh taolo yoshlarimizga solih o'g'il, soliha qizlar ato qilsin deymiz. Baxt qasri atalgan mana shunday go'zal bir qasrda tinchlik davronini sursinlar deya yoshlarimizga eng go'zal niyatlarimizni izhor etamiz, azizlar. Albatta, bugun barcha hurmat qilgan, barcha e'zoz qilgan sulola vakillari bo'lmish Matyagubovlar sulolasini barcha vakillarini ketidan kishilarni alohida ehtirom bilan tabriklab qo'yamiz. Bobojonovlar sulolasi, har ikki sulola vakillariga bugungi to'y bazm tantana muborak bo'lsin, davomiy bardavom bo'lsin, yana bir bor tabriklab qo'yamiz. Va bugungi farzandini baxti kamolni ko'rayotgan Safarboy og'amizni, Xoljon akamizni tabriklab qo'yamiz. Albatta, sizlarga kelin emas, qiz farzand muborak bo'lsin. Ta'rif etganimizdek, oilaning bir a'zosi bu albatta farzand bo'ladi, azizlar. Tabriklab qo'yamiz, farzandlar muborak bo'lsin. Shuhrat og'amizni, Otaboy ota tabriklaymiz, O'ktamboy ota bugungi bazm to'y muborak bo'lsin. Mo'mboy otamizni tabriklab qo'yamiz. Gavharjon amma boshliq barcha ammalarni tabriklaymiz. Xolalar bo'lsin, xolalarni tabriklab qo'yamiz. Doilar, katta-yu kichiklar, to'ylar muborak bo'lsin deymiz. Bizni xushchaqchaq xalqimizga yarashadigan to'ylar muborak bo'lsin. Ilohim hamisha yaxshi kun bo'lsin. Davomiy bo'lsin. Niyatimiz xolis bo'lgan, maqsadimiz xolis bo'lgan mana shu tinchlik diyorda yaxshi kunda diydor ko'rishmoqlik nasib aylasin. O'zbegimizni chiroyli bir urf odatlari bor, asaldan kelin salom degan odatlari bor. Tabriklab qo'yamiz. Yanga biyimiz tayyor bo'lsalar, sizlarni qimmatli vaqtlaringizni olmagan holatda o'zbekona urf odatlarga ko'ra chiroyli bir kelin salom olamiz, azizlar. Fatimaramiz, yanga biyimiz tayyormilar? Boshlaymizmi? Keling salomni. Azizlar, yanga biyimiz tayyor bo'lsa, chiroyli bir gelin salom boshlaymiz. Yana bir bor to'y bazm muborak bo'lsin, tantana muborak bo'lsin deymiz. Bismillahirrohmanirrohim. Ikki dunyoni yaratgan, butun borliqni o'zini qaratgan, xavf-xatardan saqlasin Xudoyimiz, mudom to'yxonada bo'laversin joyimiz deya. Alloh taologa durud salovatlar aytib, Alloh taolo baring juftdan egilib ta'zimla kelin salomlaringizni. Uzoq bo'lsin yoshlar yoshi, asl insoniyat boshi deya. Odam ota, G'ovana va barcha o'tgan avliyo, anbiyolar ruhlarini baring tabarruk kelin salomlaringizni. Salomat, baraka chiqlar. Ikki olam sarvari, sarvari koinotimiz, payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam ruhlarini baring tabarruk kelin salomlaringizni. Tiriklar dunyoni obod eylasin. Tiriklar dunyoni obod eylasin. Salomingiz ruhlarin shod eylasin. Ruhi poyin kalomingiz shod eylasin deya bugun chiroyli bir zikrlarimiz ila, so'zlarimiz ila o'tganlarni eslamoqlikni ham qarzimiz, Ham farzimiz deya bildik va mana shu dargohda o'tganlarni eslab, yodlab o'tamiz, azizlar. Marhum, Alloh rahmat qilsin, Matyakub bobongizni, Sharifajon momongizni ruhlarini baring tabarruk kelin salomlaringizni. Yo'ldoshboy bobongizni So'najon momongizni ruhlarini baring tabarruk kelin salomlaringizni. Bojon bobongizni ruhlarini baring tabarruk kelin salomlaringizni. Bayturdi bobongizni, Alloh rahmat qilsin barchasini. Baxtjon momongizni ruhlarini baring tabarruk kelin salomlaringizni. El baxtini ko'zlagan ko'zlari qayda? Aqli dono so'zlari qayda? Topgani to'y bo'ldi afsus, so'zlari qayda deya Ozodboy bobongizni, Alloh rahmat qilsin, ruhlarini baring tabarruk kelin salomlaringizni. Azizlar, qadr atalgan go'zal bir kitobimizga go'zal sahifalar ila joylangan bugun oramizdan o'tgan, Alloh rahmat qilsin yana bir bor Ozodboy bobongizni ruhlarini baring tabarruk kelin salomlaringizni. Rajabboy bobongizni, Alloh rahmat qilsin, baring tabarruk kelin salomlaringizni. Komiljon doyini, Quronboy doyini ruhlarini, Abdulla doyini, Maqsudbek doyini ruhlarini, Shavkat og'ani ruhlarini baring tabarruk kelin salomlaringizni. Rustamboy otani, Olimboy otani, Ahmadjon hoji pochchalaringizni ruhlarini baring tabarruk kelin salomlaringizni. Xonavoy pochchalarini ruhlarini baring tabarruk kelin salomlaringizni. Sanobar xolani, Zaynabjon xolani ruhlarini baring tabarruk kelin salomlaringizni. Barno akani, Yoshjon ammani ruhlarini baring, Nilifarxon akani ruhlarini baring tabarruk kelin salomlaringizni. Hasanboy pochchalari, Alloh rahmat qilsin, baring tabarruk kelin salomlaringizni. Boynazar otani, Otajon otani ruhlarini, Kuryoz otani ruhlarini baring tabarruk kelin salomlaringizni va G'anijon ukamiz, Alloh rahmat qilsin, shular ruhlarini baring tabarruk kelin salomlaringizni. Azizlar, bugun kimningdir dilini, kimningdir ko'nglini, kimningdir qalbini og'ritishdan yiroqmiz. Yaxshi insonlarni eslamoqlikni faqat o'zimizga qarz va farz deya bildik. Yana bir bor barcha o'tganlarni ruhlarini baring tabarruk kelin salomlaringizni. Ruhlari sizimizdan shod bo'lsin deymiz, oxiratlari obod bo'lsin. Yaxshi insonlarni yaxshi so'zlarimiz ila zikr etdik, azizlar. Yana bir bor baring o'tganlarni ruhlarini tabarruk kelin salomlaringizni. Azizlar, endi davom qilamiz. Bolanda quydolarimiz hayot umrlari uzoq bo'lsin, tan jonlari sog' bo'lsin. O'yinga to'y tantana yana bir bor Matyakovlar sulolasini, Bobojonovlar sulolasiga muborak bo'lsin deymiz. Tabriklab qo'yamiz, ta'rif etganimizdek, tasnif etganimizdek kun muborak bo'lsin barchangizga. O'zlari tabarruk yoshli farzandlari qalami qoshi deya. Shu yerda qayinmomolar bor, umrlari uzoq bo'lsin. Zulayho qayinmomongiza, O'g'iljon qayinmomongiza baring tabarruk kelin salomlaringizni tabriklaymiz. Aql farzandlar muborak bo'lsin. Davomiy bardavom bo'lsin. Cho'lik, yo'liqlarni da baxtli saodatini ko'rishlik sizlarga nasib aylasin. Yana bir bor Zulayho momongiza, O'g'iljon momongiza baring tabarruk kelin salomlaringizni. Manglaydan bir deb saylagan ko'p yillik orzular bugun baxtga aylangan, bir koyisa ming yo'rgili boylangan. Alohida ehtirom ila bugun farzandlarim yana bittaga ko'paydi, sevinib quvonib turgan Safarboy otangizga baring tabarruk kelin salomlaringiz. Umrlar uzoq bo'lsin, darajonlari sog' bo'lsin. Kelin emas, qiz farzand muborak bo'lsin deymiz. Manglaydan bir deb saylagan ko'p yillik orzular bugun baxtga aylangan, bir koyisa ming yo'rgili boylangan. Alohida ehtirom ila Xoljon anangizga baring tabarruk kelin salomlaringizni tabriklaymiz. To'ylar muborak bo'lsin deymiz. Safarboy qayinotangizga, Xoljon qayinonangizga baring tabarruk kelin salomlaringizni. Ikki yoshning baxtiyor baxt kunda qutlarman, bir-biriga vafodor ahd kunda qutlarman deydi. Bugun mana shu yerda yigitlar sardori deya sevinib turgan, manam yo'lim ochildi deb quvonib turgan Murodjon qayin og'angizga baring tabarruk kelin salomlaringizni. To'yni so'v baxtiga kirdayan, baxtuyda davri davron surdayan. Bugun qaynotangizni og'aynilari bor, umrlari uzoq bo'lsin, tanjonlari sog' bo'lsin, xolisona xizmatdalar. Shuhrat og'angizga, marhabo biyingizga baring tabarruk kelin salomlaringizni. O'g'iljon biyingizga, Xudo shukr farzandlari bilan birgalikda baring tabarruk kelin salomlaringizni. Atavoy otangizga baring tabarruk kelin salomlaringizni. O'ktamboy otangizga, Gulchiraxon anangizga baring. Amonboy otangizga, Hechjon anangizga baring tabarruk kelin salomlaringizni. Amma desa jonim degan, tomirdek qonim degan, qildirgochni qayib kelgan, to'y javobini olib kelgan ammalarimiz bor, umrlari uzoq bo'lsin, tanjonlari sog' bo'lsin. Jiyan to'ylar muborak bo'lsin deymiz. Haminajon ammangiz Yo'ldoshboy otaga baring tabarruk keladi. Salom boringiz umr yo'ldoshlar bilan birgalikda. Niyozjon ammangiz Xo'shudbek farzandlari bilan birgalikda baring tabarruk keladi. Salom boringizni. Salimaxon ammaya, Rustamboy og'angiz, Gavharjon ammaya, Komiljon og'angiz baring tabarruk kelin salomlaringizni. Hechjon ammangiz baring tabarruk kelin salomlaringizni. Kuronoy ammangiz, Quvondiq og'angiz, Barnoxon ammangiz. Qani, keling, keling, izimizdan keling. Tabarruk kelin salomlaringizni. Uzoq bo'lsin yoshlar oyi, to'ylar muborak aziz doyi deya doylarni tabriklab qo'yamiz. Tantana to'y muborak bo'lsin deymiz. Mahmudjon doyingiz, Inobat biyingiz baring tabarruk kelin salomlaringizni. Amirbek doyingiz, Mehribon biyingiz, Niyozjon biyingiz baring tabarruk kelin salomlaringizni. Ulug'bek doyingiz, Oyshajon biyingiz, Ro'shanboy doyingiz, Manzuraxon biyingiz, Qahramon doyingiz, Shahnozaxon biyingiz baring tabarruk kelin salomlaringizni. Sarpolon sanashgan to'y ishini qarashgan xolamiz bor, ular uzoq bo'lsin, tanjonlari sog' bo'lsin. Maryamjon xolangiz, Maqsudbek og'angiz baring tabarruk kelin salomlaringizni. Nurjon xolangiz baring tabarruk kelin salomlaringizni. Sayyora xolangiz, Yo'ldoshboy og'angiz, Manzuraxon xolangiz, Dilmurod og'angiz baring tabarruk kelin salomlaringizni. Gulnoraxon akangiz, Parvozbek kuyovlari baring tabarruk kelin salomlar, xizmatdagi umrlar uzoq bo'lsin, tanjonlari sog' bo'lsin. Baring tabarruk kelin salomlaringizni. Anavi ammaya baring tabarruk kelin salomlaringiz, ammalar boshliq yana bir bor tabriklab qo'yamiz. Tantana to'y barchangizga muborak bo'lsin. Muhabbatdan chalinsa soz kuylar muborak bo'lsin. Ko'ngillar baxtdan yetib parvoz, to'ylar muborak bo'lsin deymiz. Yaxshilik muborak bo'lsin azizlar, yana bir bor tabriklab qo'yamiz. Va endi shu yerda qaynotangizni og'a ini farzandlari bor, umrlar uzoq bo'lsin. Amirbek og'amizga Muhayyo biyingizga baring tabarruk kelin salomlaringizni. Yaxshi, yaxshi, Marhabo akangiz Inomjon kuyovlari, Dilshodbek og'angiz, Gulruh biyingizga, Sherzodbek og'angiz, Shirinjon biyingizga, Anaxon akangiz Jasurbek kuyovlari, Dilmurod og'angiz, Iqboloy biyingizga, Elmurod og'angiz, Shukurjon biyingizga baring tabarruk kelin salomlaringizni. Izzatbek og'angizga, Farog'at biyingizga, Diyorbeklari baring tabarruk kelin salomlaringizni. Shahloxon akangiz, Rasulbek kuyovlari, Shahzodaxon akangiz, Maqsadbek kuyovlari baring tabarruk kelin salomlaringizni. Xolisxona baring, O'rnisoga baring tabarruk kelin salomlaringizni. Mashhurbek, Maftunaxonlari baring tabarruk kelin salomlaringizni. Ravshanbek og'angizga, Muborak biylari, Urganchli qarindoshlaringiz umrlari uzoq bo'lsin. Baring tabarruk kelin salomlaringizni. Anvarbek og'angizga, Lolajon biyingizga baring, Oybek og'angizga, biyingizga, Muborak akangiz, Qudratbek kuyovlari baring, Otabek og'angizga, biyingizga baring tabarruk kelin salomlaringizni. Muqaddas akangizga baring tabarruk kelin salomlaringizni. Kuyovlari baring tabarruk kelin salomlaringizni. Azizlar, qayin onangizni og'a ini farzandlar bor, umrlar uzoq bo'lsin, tanjonlari sog' bo'lsin. Katta yu kichiklar tabriklab qo'yamiz yana bir bor. Sardor og'amizga baring tabarruk kelin salomlaringizni. Farangiz, Muazzam, Otaxon, Mustafa, Sardorbek, Oysultonlara baring tabarruk kelin salomlaringizni. Qayt, ketizmaganda. Muhliddin, Sevinchjoy, Shoiraxonlara baring tabarruk kelin salomlaringizni. Ilhomboy og'angiz, Yulduzxon biylari baring. Mardonbek baring tabarruk kelin salomlaringizni. Sevaraxon alohida ehtirom ila baring tabarruk kelin salomlaringiz. Ag'abek og'angiz, Hayotxon biylari baring tabarruk kelin salomlaringizni. Diyorbeklari baring tabarruk kelin salomlaringiz. Alohida ehtirom ila baring tabarruk kelin salomlaringizni. Boburbek og'angiz, Shahnozaxonlari baring tabarruk kelin salomlaringizni. Hakimboy og'angiz, Xo'jon biylari baring tabarruk kelin salomlaringizni. Endi urganchli qarindoshlar deydi qayinna tarafdan. Tabriklab qo'yamiz. Bobur akangiz, Davronbek kuyovlari, Javlonbek og'angiz, Shahnozaxon biylari, Sanjarbek og'angiz, Dilafroz biylari baring tabarruk kelin salomlaringizni. Shahnozaxon akangiz, Samad kuyovlari, Nodiraxon akangiz, Bahodir kuyovlari, Dilnozaxon akangiz, Ravshanbek kuyovlari baring tabarruk kelin salomlaringizni. Qarindoshlar, endi biz katta bir oiladamiz, sulola vakillari. Endi shunda jiyanlar bor dedi, hammasina baring tabarruk kelin salomlaringizni. Katta onaxonlarimiz bor, baring tabarruk kelin salomlaringizni. Yon qo'shni, jon qo'shni xizmatdadir bugun. Qo'shnilik azaldan e'tirof borasizlar. Nukuljon akangizga baring tabarruk kelin salomlaringizni qo'shnilar boshida tabriklab qo'yamiz yana bir bor. Qo'shnilar to'ylar muborak bo'lsin. Saraxon akangizga baring tabarruk kelin salomlaringizni. Jo'rabek og'angiz, Kamolat biyingizga baring tabarruk kelin salomlaringizni. Ey, yuzi ko'zansin, qasam. Ro'shan og'angiz, Umidaxon akangizga, Ko'zansin, ko'zansin. Shingnazar ota, Gavharjon onangizga baring tabarruk kelin salomlaringizni. Otabek otag'a, Guloraxon onaga baring tabarruk kelin salomlaringizni. Alohida ehtirom ila tabriklaymiz. Qo'shnilar baring tabarruk kelin salomlaringizni. Murodjon orangizda, Dilafroz biyingizda baring tabarruk kelin salomlaringizni, Baxtiyor orangizda, Anagul biyingizda, Ikromboy og'angizda, Mohiraxon biyingizda, Umidbek og'angizda, Muqaddas biyingizda, Alijon og'angizda, Zeboxon biylari bugun Alijon og'amiz povurlar xizmatdalar. Bular rizo bo'lsin, baring tabarruk kelin salomlaringizni. Jasurbek og'angizda, Lolajon biyingizda, Odilbek og'angizda, Gulshan biyingizda, Sherzodbek og'angizda, Shahnozaxon biyingizda, Jasurbek og'angizda, Feruzaxon biyingizda, Shavkat og'angizda, Gulnoraxon biyingizda baring tabarruk kelin salomlaringizni. Jasurbek og'angiz, Irodaxon biyingizda, Hamidbek og'angiz, Donaxon biylari baring tabarruk kelin salomlaringizni. Ha, rahmat, amin. Azizlar, endi to'ychilik dedi, yoddan chiqqan, esdan chiqqan bo'ladi baribir. Giylasiz to'y bo'lmaydi dedi, biz azaldan urf odatlarimiz bor. Yoddan chiqqanlar. Endi shu yerda qarindoshlar bor. Xudoshukr og'amiz Muazzamxon biylari baring. Alohida ehtirom ila. Ta'rif etganimizdek to'ychilik deydi baribir, esdan chiqqan, yoddan chiqqan bo'ladi. Shu yerda xizmatda yurgan barcha kattadan kichiklarga baring tabarruk kelin salomlaringizni. Endi azizlar, kuyov do'stlari dedi, Matyoqubni o'zini alohida ehtirom ila baring tabarruk kelin salomlaringizni. Kuyov do'stlari Shahzodbek, Izzatbek, Xudoshukr baring tabarruk kelin salomlaringizni. Ma'murbeklar baring tabarruk kelin salomlaringizni. Akbarbek, Shuhratbek, Kamoliddin, Shahriyor, Asadbek, Jaloliddin, Shahzodbek, Elzod baring tabarruk kelin salomlaringizni. Kuyov do'stlari alohida ehtirom ila tabriklaymiz. To'ylar muborak bo'lsin deymiz yana bir bor. Baring tabarruk kelin salomlaringizni. Endi bugun povurlarimiz bor, xizmat qilib yurgan Odilbek og'amiz baring, Alijon og'amiz baring tabarruk kelin salomlaringizni. Choychilarimiz mana Islombek og'amiz baring tabarruk kelin salomlaringizni. Elot qo'mimiz Quvondiq og'amiz baring tabarruk kelin salomlaringizni. Xodim anamiz, Shohsana onamiz baring tabarruk kelin salomlaringizni. Alohida ehtirom ila tabriklaymiz, baring tabarruk kelin salomlaringizni. Faiz Media bugun xolisona xizmatda azizlar, yigitlar ham alohida ehtirom ila baring tabarruk kelin salomlaringizni. Otaxon Nazarov boshliq bir guruh san'atkorlar xizmatda, baring tabarruk kelin salomlaringizni. Ta'rif etganimizdek to'ychilik deydi, yoddan chiqqan, esdan chiqqan bo'ladi. Yana bir bor uzr so'raymiz. Yoddan chiqqan, esdan chiqqan bo'lsalar, shular uchun ham baring tabarruk kelin salomlaringizni. To'ylar muborak bo'lsin, yaxshi kun muborak bo'lsin. Katta bir sulola ta'rif etganimizdek, sulola vakillari ko'z tegmasin, davomiy bardavom bo'lsin. Alloh taolo mana shu xonadonda hamisha to'y bo'lsin, yaxshi kun bo'lsin deymiz. Shunda ko'rsinadi. Amin. Yoddan chiqqanlar uchun ham bir juft bering tabarruk kelin salomlaringizni. Otabek og'amizdan Nilufar akamiz 2dan 3dan bering tabarruk kelin salomlaringizni. Bormi yana yoddan chiqqanlar? Bugun angiltiraveramiz, to'yni ertaga ham qilaveramiz, ayting. Urganchda akalarimiz bor. Ana bu akamiz, Rohatjon akamiz baring tabarruk kelin salomlaringizni. Sanamjon akamiz ham baring tabarruk kelin salomlaringizni. Endi oxirinda va chiroyli bo'ldi. Umrlar uzoq bo'lsin, tanjonlari sog' bo'lsin. Jonaxonlarimiz hamisha mana shu quvonib sevinib yursinlar deymiz. Romlar boylabdilar-ku. Boylab ketdilar. O'ylanganmi? Yo'q, salom bo'ladi. To'xtammiz salom, beravering. Tamam, Yanga biyimiz. Endi bitta angiltirsinlar deb turibman-da. Ha? Umrlar uzoq bo'lsin. Yanga biy, rahmat. Bilamay ichingizdan so'kib turibsiz. Kim nafsin deyib bilishini qaraydi-ku. Hamisha yuzingizda tabassum bo'lsin. Bizni o'zbek xalqimizga yarashadi. Tabassum, yaxshilik, ezgulik, to'y bo'lsin deydigan xalqimiz. Ko'z tegmasin. Baxtli bo'linglar, saodatli bo'linglar. Ilohi amin. Ikkalash baxtli bo'lsin, saodatli bo'lsin, aql bo'lsinlar. Jannat makon o'zbek diyorimizda barchamiz faxr qiladigan bir chiroyli oila bo'lsinlar. Endi keyin shu yerdan buroq xudo taraf 6-5ga kelganda san'atkorlar xolisona xizmat qilsinlar. Amin. Allohu akbar. Bismillah deb baqsangizlar kiraverasizlar. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Rahmat e'tibor uchun. Ko'rdingizmi mana? Aydin sizda yo'q ana. Hoş gelip sen gelin canım. Gel gel. Gel.